Now, sızılarla let's just push out a bit şu more iki on the implications of bu these two journeys imanlı in terms of the way the communities of faith are put together. Mavzu, I'm looking at topic 12, Madine and Kudüs. The theme is Madine and Jerusalem, and the chapter that you read in the ways is the chapter 9, and in the dialogue, it would be chapter 12, Kederaman, yol chapter 12, 9, just chapter 12 in the dialogue. Muzakaralar kitabı ise 12. bob. Now, Madinada Muhammed aleyhisselam bir vaqtning o'zida ham payg'ambar va bir vaqtning o'zida siyosiy arbob bo'lib namoyon bo'ldi. Bu haqda Gamri Watt yozgan. Muhammed aleyhisselam payg'ambar va bir vaqtning o'zida siyosiy arbob. Unga bunda yordam bergan narsa bu hijrot. Hijrot nima? Bu ko'chish. Ya'ni Muhammed aleyhisselamning Madinadan Makkaga ko'chgani. Bu 622 yılda bo'lgan voqea hodisa. Bu yerda qiziqarli narsa bor, e'tibor bering. Bu 570 yil emas, Muhammad aleyhissalom tug'ilgan yili yoki 610 yilda emas. Muhammad aleyhissalom birinchi bo'lib Qur'oni Karimning parchalarini Jabroildan qabul qilgan payti emas. Yo'q, bu 622 yildan boshlanadi. Nimaga bu shunchalik muhim? That's the beginning of the Muslim era. Siz nima deb o'ylaysiz? Well, why would that be so important? Nima uchun bu hodisa shunchalik muhim? What do you think? Men o'ylayman, bu yerda hokimiyat. I asked my Muslim friends that quite frequently. To'g'ri. Hokimiyat. For the first time, men bu savolni hamisha beraman va ular hamisha bir xil javob berishadi. Tarixda birinchi bor Xudoning payg'ambari brought together payg'ambar prophetic ministry and political power and put in place a political religious system tuzum that potentially could extend to the whole world. Dunyo bo'yicha tarqaldi. To'g'ri, Muso alayhissalom harakat qilib ko'rgan va faqatgina u bu tuzum Isroil xalqiga, Ibroniy xalqiga joriy qildi, butun dunyoga emas. Somasi hattoki buning uchun harakat ham qilib ko'rmadi. Bizning muzokaralarimizdan birida islom olimlari bilan birgalikda mening muxoliflarimdan biri aytdiki, somasiga vaqt yetishmagan, chunki uning xizmat yo'li atiga 3 yil edi va uni hojiga moslashdi. Agar unda xuddi Muhammad alayhissalomga o'xshab 27 yillik xizmat yo'li bo'lganda, u albatta siyosiy hokimiyat o'rnatgan bo'lar edi, dedi. Xudoga shukurki, dedi mana shu musulmon. Buyuk Konstantin somasi qilib ulgurmagan ishni qildi. Aynan Konstantin, Buyuk Konstantin davlat va siyosatni birlashtirdi, dedi. Men boshimizni shunday qashimizda aytamiz. Aslini olganda biz o'ylaymizki, Konstantin, Buyuk Konstantin xushxabarni buzgan odam. Nima bo'lganda ham Muhammad aleyhissalom birinchi bo'lib siyosat va dinni birlashtirib tuzum qildi. Din va siyosatni shunchalik yaxshi birlashtirdikki, uni butun dunyoga tarqatsa bo'ladigan bo'ldi. Shuning uchun ham hijrat siyosiy tarafdan, diniy tarafdan va amaliy tarafdan juda ham muhim. Musulmon harakati, musulmon yili 622 yildan boshlanib, hijrat yilidan boshlanadi. Shunda qilib Muhammad aleyhissalom Madinada siyosiy va diniy and a constitution is adopted which is able to extend to the whole world. Qonun qoidalarini butun dunyoga tarqatsa bo'ladigan bo'ldi. Va Muhammad aleyhissalom vafotidan keyin mana shu siyosiy tartib butun arab davlatlariga tarqaldi. Mana shu siyosiy diniy tartib Dar al-Salam deb ataladi. Boshqacha qilib aytganda, butun dunyo emas bu. Butun dunyo islomning ostida emas. Ya'ni islomning ostida bo'lgan, islom tuzumining ostida bo'lgan davlatlar islom dunyosi deyiladi. Dar al-Salam. Kechirasizlar. One area Dar al-Islam, Dar al-Salam emas, balki Dar al-Islom. Islom, Dar al-Islom. Kechiring. Remember we said Islam means peace. Adashdim. Dar al-Islom. Islom, Dar al-Islom. Dar al
İslam, which means demek Darul İslam bu şunday memleket ki şunday joy ki bu joy İslam'ın ostunda. İslam'ın ostunda bulunmayan devletler ise Darul Harb deyip atılır. Bu memleketler Müslümanlar bilen karma karşı ziddiyette bulunan memleketler şunlar birgelikte onlar İslam nazaratı da emas. Darul Harb mamlakatları orası getirmeydiğe mamlakatlar bu. Onlar ham düşman bu masada, lakin onlar bilen birgelikte bu mamlakatlar bilen İslam dost. Bunda mamlakatlarda Darul Ahd deyip ataladı. Başkası kılabat etken bu ise Ahd'daki mamlakatlar. Tinchlik Ahd'ın ostida bo'lgan mamlakatlar, hattoki ular islom yoki musulmon mamlakati bo'lmasa ham. Boshqacha qilib aytadigan bo'lsa, dunyo hozir ham xuddi Madina usulida bo'linadi. Birinchisi Darul Islom, islom nazorati ostidagi davlatlar va Darul Harb, ya'ni yodilarmi xuddi Makka va Madina aholisi bir-biriga shunaqa ziddiyatda bo'lishgan. Va uchinchi mamlakatlar esa Darul Ahd, ya'ni ular musulmon bo'lmasa-da musulmonlar bilan do'stona munosabatga ega. Amerika Qo'shma Shtatlari tinchlik musulmonlar bilan tinchlik Ahd Darul Ahd mamlakatlaridan biri edi. Hozir bilasizlar, har xil oxirgi paytdagi hodisalardan keyin savol tug'iladi. Amerika Qo'shma Shtatlari musulmonlar bilan islom bilan qanaqa munosabatda, qanaqa mamlakatlar qatoriga kiradi deb. Barak Obama Qayrodagi o'zining chiqishi orqali musulmonlarni Amerika Qo'shma Shtatlari musulmonlar bilan tinchlik Darul Ahd mamlakatlari qatoriga kirishiga ta'kidlab o'tdi. Ayrim mamlakatlar Darul Islom mamlakatlari bilan qandaydir nizolarga kelib qolish mumkin. Bunda nizolardan qochib qutulishning iloji yo'q. Albatta, Muhammad alayhissalom davrida shunday bo'lgan va hozir ham shunday bo'ladi. Va mana shunday hodisalarda Qur'oni Karimdagi bir oyat eski olinadi. Bu oyat qilich oyati deb ataladi. Ikkinchi sura. İkinci sura 190-chi oyat. Sizlarga qarshi urushuvchilar bilan Alloh yo'lida jang qilingiz va tajovuzkor bo'lmangiz. Shubhasiz Alloh tajovuzkorlarni sevmaydi. E'tibor qiling, jang qiling, lekin chegaradan chiqmang. Ularni topgan joyingizda o'ldiringiz va sizlarni quvib chiqargan joy, ya'ni Makka'dan ularni ham quvib chiqaringiz. Odamlarni aldab, fitnaga solish o'ldirishdan yomonroqdir. O'zlari urush boshlaguncha ular bilan Masjid al-Harom oldida urushmangiz. Bas agar o'zlari urush boshlasalar, u holda ularni o'ldiringlar. Kofirlarning jazosi shunday bo'ladi. Agar sizni davlatingizdan quvib chiqarsa, u holda siz u bilan jang qiling. Endi agar to'xtasalar, kufrdan kechib islomga kirsalar, bas albatta Alloh kechirguvchi rahimlidir. To fitna tugab, butun din Alloh uchun bo'lgunga qadar ular bilan urushingiz. Endi agar to'xtasalar, u holda sizlar ham to'xtangiz. Zero faqat zolimlarga qarshi dushmanlik qilish mumkin. Bo'lyapsizlarmi? Bir tarafdan boshqacha, ikkinchi tarafdan boshqacha. Ya'ni birinchi tarafdan jang qilish kerak, ikkinchi tarafdan chegaradan o'tmaslik kerak. Va kechirishga tayyor bo'linglar. Agar odamlar sizlar bilan birgalikda tinchlik suluqlarini tuzmoqchi bo'lsa. Mana xuddi mana shunday oyatlar, parchalar Qur'oni Karimda juda ham ko'p. Mana shu qilich oyatlariga o'zining harakatlarini jihod harakati asoslaydi. To'g'ri, bundaylar zamonaviy islom harakatida kam. Lekin ular o'zining mana shu harakatlarini mana shu oyatlar bilan oqlashadi. Va bizlar uchun juda ham muhim musulmonlar shu oyatlarni qanday qilib talqin qilishi. Bilasizlarmi, hozir islom harakati oldida juda ham katta bir muammo turibdi. Qanday qilib Qur'oni Karimni talqin qilish kerak? Chunki Qur'oni Karimda ayrim oyatlar boshqa oyatlar bilan yo'qqa chiqariladi.
Mesela kılıç oyunları Madine şahrında Muhammed Aleyhisselam'a açılgen. Başka oyunlar ise Mekke'de açılgen. İslam'da ise ahirge açılgen oyunlar hak soplanadı ve ondan aldıngı oyunlarda ise yok çıkaradı. Şunun için Madine'deki oyunlar Mekke'deki oyunlarını yok çıkaradı. Şunda Müslümanlar etedi yok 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 yok. Hiç kendine bunda buluş mümkün emas. Çünkü bir yerde juda ham muhim holatga qarash. Çünkü ko'p musulmonlar Makka holatida yashaydi. Masalan, oladigan bo'lsak Hindistonda. Bu yerda 3 million musulmon bor. Va ular boshqa dindagi, boshqa e'tiqoddagi odamlar bilan tinchlikda yashaydi. Ular kamchilikni tashkil qiladi katta bir davlatda va ular tinchlikda yashashi kerak. Va mana shu Makkadagi tinchlik oyatlar ularga to'g'ri keladi. Shuning uchun Makkadagi tinchlik sevar oyatlar Hindistondagi birodarlar musulmonlarga to'g'ri keladi. Chunki ular ko'p dinli, ko'p e'tiqodli mamlakatda yashaydi. Aslida olganda hozirgi kunda musulmon olimlari oldida katta bir muammo turibdi. Qanday qilib Qur'oni Karimni talqin qilish? Ulardan kimdir aytadiki, Qur'oni Karimda voqea ketma-ketligi bo'yicha emas, balki ona kitob qalbida bo'lgan, yuragida bo'lgan oyatlardan kelib chiqqan holda talqin qilish kerak deb bilishadi. Chunki ona kitob qalbidagi, o'sha yuragidagi oyatlar, oyatlar bor, o'sha oyatlardan kelib chiqish kerak. Chunki mana shu oyatlar butun Qur'on Karimning yuragi, qolgan Qur'on Karimdagi oyatlar esa mana shu mavzularning rivojlanishi deb bilishadi. Shunday qilib, hozirgi kunda islom to'qnashayotgan fikrlar ikkiga bo'linadi. Birinchisi, hijrodan oldingi fikrlarga, oyatlarga asoslangan fikrlar bo'lsa, ikkinchisi, hijrodan keyingi oyatlarga asoslangan fikr. Va bu ikki fikr qatnashchilari egalari bir-biri bilan suhbatlashadi, musobaqalar olib borishadi va gohida mana shunday uchrashuvlarga bizlarni ham taklif qilishadi. Albatta, jiddiy uchrashuvlarga bizni taklif qilishmaydi, lekin albatta qandaydir kichik uchrashuvlarga yoki muhim uchrashuv bo'lmagan uchrashuvlarga bizni taklif qilishadi va biz birgalikda bu haqda fikr yuritamiz. Men yuqorida aytib o'tgandim, bundan bir necha yil oldin 1000 ortiq Iron olimlari, İslam olimlari yig'ilgan konferensiyaga meni taklif qilishdi. Men ularga Islom Masih haqida gapirib berdim va ular esa quloq solishga tayyor edi. Islomning ummatining nuqtai nazarini. Albatta, bu haqda men juda ham tez va jamlab gapirdim. Shunday bo'lsa-da, mana shu savollar oyatlarni Makkadagi oyatlar va Madinadagi oyatlarga bo'lish juda ham Qur'oni Karimni talqin qilishda juda ham muhim. Albatta, biz bu narsalarni tushunishimiz, bilishimiz juda ham muhim va bilishimiz kerak. Aslini olganda Qur'oni Karimni talqin qilishda juda ham muhim bo'lgan usullar bor va buning uchun alohida donolik kerak va bular musulmon olimlarida bor va biz chetdan turib bu narsani ko'rishimiz kerak va quloq solishimiz kerak va shu bilan birgalikda biz musulmonlardek gapira olmasligimizni Biz zamonaviy jamoatga befarq emasmiz. Bizda unga taklif qiladigan narsalar bor. Bizning manbalar quyidagi saytda www.tvseminariya.com. Tushunishimiz kerak. Agar hozirgi zamonga qaraydigan bo'lsak, Makka oyatiga asoslangan fikrlarmi yoki Madina oyatlariga asoslangan fikrlar yuqori keladimi? Bu fikrlar hamisha muzokaralarda va bu muzokaralar hamisha davom etadi. Men bundan bir necha yillar oldin Afg'onistonda bo'ldim va u yerda gazetada, matbuotda bu haqda o'qidim. Ayrim islom olimlari aytishicha, Makkadagi oyatlarga asoslangan fikr bugun to'g'ri keladi deb. Lekin boshqa olimlar esa bunga qarshi edi. Yo'q, asosan Afg'onistonda Madinadagi oyatlarga asoslangan fikrlar to'g'ri deb.
Bu ne fakat olumlar orası da belki cemiyet orası da ham matbuat orkalı muhakeme kılınar idi. Bu düşündüğü men Birleşmiş Ştatları da markezi maçlı bulganımda ayolum bilen birgalikte uyurda ham şamba yekşamba günleri de muzakaralar buldu bana şu mavzuda. Ve onlar bizge şunday dedi. Biz Makke oyatlarına asoslengen holda yaşayımız. Buyurda bizden üniversiteler var ve bizden Müslümanlar bemalol üniversitelerde işleydi. Ve bizge bana şu hayat juda ham yokadı. Ve bana şu dünya, yani kub etkotlu dünya bizge juda ham yokadı. Ve itibar kılın, hemişe kaçan ki Brombr. İslam cemaatiga amal tegishi bilan u birdaniga taltayib ketadi. To'g'ri, Muhammad alayhissalom amalga ega bo'lgan va u payg'ambar bo'lgan, shuning uchun u taltaymagan, hamisha kamtar bo'lgan. Ammo boshqa musulmonlar esa amalga kelishi bilan ular taltayib ketishadi. Shuning uchun men o'ylayman, islom jamoasiga siyosiy amallar kerak emas. To'g'ri, biror musulmon hokimiyatga ega bo'lishi mumkin. Lekin mana shu Qo'shma Shtatlarida islom nazoratini o'rnatish kerak emas. Yodda tutinglar, 100 minglab musulmonlar butun dunyo bo'ylab tarqalib ketgan va bu musulmonlar islom harakatiga juda ham katta ta'sir o'tkazish kuchiga ega. Very good question.